Izboskan tumanidagi Poytuq shaharchasida uylari buzilgan aholiga hokimiyat yordam bera boshladi. Bu haqda ovozi yozib olinishini istamagan poytuqlik tadbirkorlardan biri xabar berdi. Sizlar bergan eshittirishdan so'ng hokimiyatda ekstrenli yig'ilish bo'lgan. Bu majlisda uyi buzilganlarga yordam berish masalasi ko'rilgan. Shundan so'ng 12 kishiga yer uchastkalari berildi. Endi odamlarga ilgarigidaqa qo'pol emas, balki juda yaxshi muomalada bo'lishyapti. Bu xonadonlarga banklardan kredit berish masalasi qo'yilib, bu haqda mahalla qo'mitalariga aytilgan. Do'koni buzilgan tadbirkorlar shanba kuni kadastr binosiga chaqirtirilib, do'konlarimizni buzib qayta zamonaviy qilib qurishga ijozat bering mazmunidagi arizalar yozdirib olingan. Biroq so'z bilan aytganda muz joydan ko'chdi, deydi izboskanlik tadbirkor. Ozodlik suhbatlashgan izboskanliklar ham hokimiyat ularning muammolarini hal qilishga kirishganini aytdi. Ozodlik xavfsizlik nuqtai nazaridan ularning ismlarini oshkor qilmaydi. Ha, yo'q, hamma yo'g'im bo'ldi aka, men hozir yangi chekdaman. Ha, yer berishdimi? Ha, bo'ldi, katta rahmat sizlarga aka. Qancha oldingiz? 600 berdi aka. Hokimga ham rahmat aman. Minnatdorman aka. Qancha joydan oldingiz aka? Qayer yaqin joydan? Ha, yaqin joy, yaqin. Yaxshi joymi axir, rozimisizlar? Zo'r, zo'r, zo'r. Ha, xursand bo'ldim aka. Rahmat aman. Sizlarga ham rahmat. Ha, qolganlargacha necha kishiga berdi aka? Hozir 16 ta odamga tegdi. Ha, hammasiga tegdi-da, hisobda baribir. Ha, shu hali yashab qoladigan uy qolganlarga ham berdi. Xursand bo'ldik rasman. Deydi poytuxliklardan biri. Boshqa bir poytuxlik onaxonning aytishicha, hokimiyat ularning uyiga qurilish brigadasini jo'natgan. Ey, bo'lyapti-da, rahmat bolam, o'rgilay bolam, aynan ey bolam. Umringlar uzoq bo'lsin, rizqinglar ulug' bo'lsin. Menga o'xshab qari bolachaqacha orzu-havasini ko'rib yuringlar hammanglar. Rahmat onajon. Nima yangiliklar bo'ldi endi? Nima bo'ldi? Ba'da berdimi? Hozir. Ha. Bitonlarga harakat qilishib, yerlarda o'yishib, uy solishga harakat qilishyapti, chiroyli qilib. Kim qurishyapti? O'zlari yordam berishyaptimi hokimiyat? O'zlari qilyapti. O'zlari qilyapti. Meni bir tiyinim yo'q dedim. Kelishdi, qilishyapti endi. Bizga abitgan shu ovqatku deysiz, bo'ldi dedi. Voy, manaqa beraman ta bolalarim deb duo qilib o'tiribman hammani bolam. Endi hovlida uy ish qaynayapti deng. Ish qaynayapti. Ket yursanglar ham mayli. Hammada qaynayapti. Voy, hammada qaynayapti bolam. Hammada. Voy, bizam chiroyli bo'lyapti hamma yo'q, ha? Juda chiroyli bo'lyapti. Hamma xursand, hammaga 30 yer berdi bolam. Deydi poytuxlik onaxonlardan biri. Suhbatdoshning aytishicha, ayni paytda uylari buzilgan xonadonlarda ish qaynayapti. Mahalla qo'mitasi tavsiyasiga ko'ra, kambag'al oilalarga Izboskan tumani hokimligi qurilish materiallari va quruvchilar brigadasi bilan yordam beryapti. O'zbekistonda o'tgan yillar davomida obodonlashtirish maqsadida aholining ko'plab uylari, tadbirkorlik obyektlari buzildi. Biroq o'zbekistonliklar buzilgan uylar uchun tovon puli juda kam to'langani yoki umuman berilmaganidan shikoyat qiladilar.